derslerde ketma-ket iki baholarning qo'yilishi qoniqarsiz holatda talaba 3 ta oraliq nazorati hamda bitta yakuniy yop olmagan taqdirda kursdan kursga qoldirilishi kerak. Lekin men va mening kursdoshlarimda bir donagina oraliq nazoratdan, ya'ni yopila olmagan. Ustoz, vaqti yo'q, ishga ketishim kerak, boshqa joyga ketishim kerak deb turib kafedrada bizdan atrobotga qabul qilmadi. Senlar haq bo'lib, ustozlaring nohaq bo'lgan taqdirda ham baribir senlarga zahot qo'yilmaydi. Senlar shu bayroqdorchilik miting boshqasidan boshqalarni ig'o qilishdan boshqasiga yaramaysan deb bizga dakki berib, yo'q, bizga rektorni buyrug'ini ko'rsating, biz shu kursdan kursga qolganligimiz haqida buyruq biz tanishaylik desak, uni ham berishmayapti. Qo'pol qilib aytganda, qisib yursin deb aytishgan ekan. Kimda shunaqa holat bo'ldi? Xo'p, biz bu masala bo'yicha ko'p joylarda chiqdik, bizlarga ukroza ham bo'lgan. Ikkita qizimizni uje orqasidan odam tushgan. Rektor titrashim bilan bizni hududga qaraydigan militsiya posboni, ya'ni uchastkovi telefonimni olib qo'ydi. Prokurorning sanksiyasiz yoki sud qarorisiz shaxsiy telefonni olib qo'yishga hech kimning haqqi yo'q. Nima sababdan mashinada ketayotganda mana shaxsiyatimga tegib, otamni, onamni haqorat qilishga nima haqqi bor? Bizni ushbu muammoli vaziyatimizni xolisona hamda qonuniy yechim topishida amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Hamaga salom, qadrli e-panel kuzatuvchilari. Bugun biz navbatdagi murojaat bilan Toshkent shahar tibbiyot akademiyasi talabalari bilan ko'rishdik. Bularning murojaatini asosiy mazmuni talabalarni asossiz ravishda kursdan kursga qoldirishmoqchi. Hozir biz bularni o'zlaridan bilamiz, nima bo'lgan, qachon boshlangan, bularni yechish bo'yicha bular murojaat qilgandan keyin bularga qanaqadir hujumlar bo'lgan ekan, kimlardir olib ketishgan ekan, bularga hozir bularni o'zidan birinchi eshitamiz, nima bo'lgan voqea o'zi, nimadan boshlangan, nima uchun qoldirishyapti, asosli qoldirishyaptimi, bularni qoldirayotganlari qonunchilik normalariga to'g'ri keladimi yo'qmi, hozir bularni o'zidan bilamiz. Assalomu alaykum, siz hozir bizga batafsil gapirib berasiz, nima bo'lgan, qachon boshlandi, kimga qanaqadir telefonlar bo'lib ugrajeniya bo'lgan ekan, bular rostmi yoki yolg'onmi ichlari bo'yicha qani biz aytib beringchi, hozir sizni O'zbekiston ko'radi. Shaxsan biz 2-bosqichda ichki kasalliklar propedeutikasi degan fan predmetda o'tganmiz. Bu fan predmeti bo'yicha biz bahorgi semestrda, ya'ni ekzamen topshirib, nazoratni topshirib, 3-bosqichga o'tishimiz kerak edi. Lekin bizni fan o'qituvchimiz tomonidan darslarda ketma-ket 2 baholarning qo'yilishi qoniqarsiz holatda va biz bu baholarni qayta topshirishga borganimizda kafedrani navbatchi o'qituvchisi emas, faqatgina fan o'qituvchisi faqat menga topshirasan, kafedra navbatchisiga topshirmaysan deb bizga shart qo'ydi. Biz shu qayta topshirishlarni borib topshirganimizda ustoz, vaqti yo'q, ishga ketishim kerak, boshqa joyga ketishim kerak deb turib kafedrada bizdan atrobotga qabul qilmadi. Vaholanki, biz bo'lmagan o'sha hamma guruhimiz bilan kuzgi semestrga qolib ketdik. Vazirlar mahkamasining 393-sonli qaroriga asosan, ya'ni talaba 3 ta oraliq nazorati hamda bitta yakuniy yop olmagan taqdirda kursdan kursga qoldirilishi kerak. Lekin men va mening kursdoshlarimda bir donagina oraliq nazoratdan, ya'ni yopila olmagan. Hamda Vazirlar Mahkamasining 393 qarorida shunday band keltirilganki, talabaga, ya'niki ta'tilda, ya'ni bu qayta topshirishi, ya'ni oraliqdan o'ta olmadimi? Buni 1 oy davomida talabaga, ya'ni 1 oy vaqt berish kerak. Bizga esa o'qish davomida, ya'ni 5-sentyabrdan keyin 25 kun vaqt berishyapti-da, biz o'zimizga jadvalimizga qo'yilgan darsga boramizmi yoki shu qayta topshirishni topshiramizmi? Shu masalada juda ham qiynaldik. Hamda vaholanki bizda ya'ni navbatchilar olishga rozi bo'lmaganda bahorgi semestrda. Oxirgi zahotga, ya'ni rektorat tomonidan qo'yilgan oxirgi zahotga 1 hafta vaqt qolganda hammayli kelinglar, navbatchilar oladi deb turib, hammaga dopusk berib yuboryapti. Ya'ni 1 hafta qolganda biz ulgura olmadik oxirgi imtihonga tayyorlanishga va o'zimizdan da oxirgi imtihonni topshirishga imkon bo'lmadi. Shu narsani so'rab qolamizki, ushbu ichki kasalliklar kafedrasida nizom qoidalarini qaytadan ko'rib chiqishni hamda tegishli mansabdor, ya'ni prorektorat, ya'niki Toshkent tibbiyot akademiyasini ta'lim bo'yicha bo'limlar, ya'ni dekanlar, zamdekanlar ushbu murojaatlarimizni qayta ko'rib chiqishlarini iltimos qilamiz. Bu masala bo'yicha sizlar biror joyga murojaat qildinglarmi? Biz bu masala bo'yicha
O'zbekiston Respublikasi Prezidentining xalq qabulxonasiga murojaat qildik. Vazirlar mahkamasini fuqarolarni qabul qilish bo'limiga murojaat qildik. Hamda Sog'liqni saqlash vazirligining fan va ta'lim bo'limiga murojaat qildik. Oliy ta'lim vazirligiga ham murojaat qildik, lekin ular bizni murojaatimizni olib qolishyapti-da. Shu kunda javob berishmadi. Javob berishmadi, xulosasini berishmadi. Hattoki prezident qabulxonasiga biz murojaat qoldirganimizdan keyin, misol Sog'liqni saqlash vazirligiga ular yo'naltirar ekanda, xulosasini hali prezident qabulxonasiga ular bermagan. Biz xulosa shu yozma xulosasini olaylik, qayerda xato qilgan ekanmiz deb so'rab borsak, berishmayapti. Murojaat bo'yicha o'sha Sog'liqni saqlash vazirligini rahbariyati sizlarga chiqishdimi? Nima gap, nima so'z? Nimaga murojaat qildinglar deb o'rgandimi? Bizdan bir hafta oldin, ya'ni xuddi shu seshanba kuni Sog'liqni saqlash vazirini birinchi o'rinbosari Amrullo Shodiyevich shaxsan biz bilan majlis qildi, kechqurun 9 da. Xo'p. Biz bilan majlisda shuni aytdiki, agarki senlar haq bo'lib, ustozlaring nohaq bo'lgan taqdirda ham, baribir senlarga zakot qo'yilmaydi. Senlar shu bayroqdorchilik, miting boshqasidan boshqalarni ig'vo qilishdan boshqasiga yaramaysan deb bizga dakki berib, bu sallarga dars bo'ladi. Agar ustozlaring xato qilgan bo'lsa, hayfsanni oladi. Lekin senlarga umuman zakot qo'yilmaydi, imtihon qo'yib berilmaydi. Degan javobni oldik. Nimani asos qilib ko'rsatdi o'sha zakot qo'yib bermasligiga? Bizga asos deb 393 sonli Vazirlar Mahkamasi qarorini qo'yapti-da, lekin u qarori 3 ta oraliq nazorat, bitta yakuniy nazoratdan deyilganda, lekin bitta oraliq-ku bizda. Taxminan nechta talabani kursdan kursga qoldirishyapti? Kursdan kursga qolyapgan, ya'ni 18-oktyabr kuni bu dekanatimiz tomonidan buyruq chiqqan. 18-chi kuni buyruq chiqqanda esa o'quvchilar soni 126 ta edi. Oradan bir kun o'tgandan keyin bu son 71 taga tushdi. Vaholanki hozir kunga kelib turib bu son 55 taga kamaydi. Buni asoslari, dalillari hammasi bizda mavjud. Ya'niki bu o'quvchilarni biz bilamiz ham. Misol dekanatimiz tomonidan shunday muruvvat ko'rsatilibdiki, ikkita, ya'ni bitta chin yetim hamda yarim yetimlarga rektorat tomonidan, ya'ni rektorimizni buyrug'iga asosan ularga bir imkoniyat qilib ularga avtomatik o'tkazib olgan hamda ular hozir o'qiyapti. Sizlarga kursdan kursga qoldirish bo'yicha menimcha kursdan kursga qoldirish faqat rektor buyrug'i bilan bo'ladi. Rektor buyrug'ini ko'rsatishdimi sizga? Yo'q, bizga rektorning buyrug'ini ko'rsating, biz shu kursdan kursga qolganligimiz haqida buyruq biz tanishaylik desak, uni ham berishmayapti. Ichki ishlarga nima sababdan olib ketishdi sizlarni oraylar degani? Kim bilan o'ynashasan deyishdi, nima deyishdi, kimni uyiga telefon qilib anaqa ugrajena qilishdi, bizani eshitishimiz bo'yicha qaysidir talabalarni xonadoniga telefon qilib anaqa skriti nomerdan ularni uydagilarini qo'rqitib, sizlarni farzandinglar katta odamlar bilan o'ynashib qo'yibdi, qo'pol qilib aytganda qisib yursin deb aytishgan ekan. Kimda shunaqa holat bo'ldi? Shu rostmi shu gap? Shu gap rost, 100% rost. Shaxsan meni o'zimni bundan 2 kun oldin rektoratga tutorlarimiz tomonidan tez kelishimni aytishdi, chaqirtirishdi. Rektorat kelishim bilan bizni hududga qaraydigan militsiya posboni, ya'ni uchastkovi telefonimni olib qo'ydi. Men bilan ikkita sherigim bor edi. Shu joyda men pauza qilaman. Qonunchiligimizda borki, fuqaroning shaxsiy telefonini prokurorni sanksiyasiz yoki sud qarorisiz shaxsiy telefonini olib qo'yishga hech kimning haqqi yo'q. Bu bo'yicha biz ichki ishlar vaziriga yoki ichki ishlar bo'limiga vakolatli organ xodimlariga murojaat qilib qolamizki, bu bo'yicha o'sha bularni shaxsiy telefonlarini olib qo'ygan uchastkovga xizmat tekshiruvi tayinlab, holatga e'tibor qaratib, huquqiy baho berishlarimiz so'rab qolamiz. Xo'p, davom eting keyin. Keyin shaxsiy telefonimizni olib qo'yilgandan keyin ichkarida oddiy fuqaro kiyimida 4 ta xodim bor edi. Ular o'zini, ya'ni tezkor qidiruv bo'limidanman deb bittasi tanishtirdi. Ikkinchisini ismi Aziz edi, terrorizmga qarshi kurash bo'limida ekan. Men terrorchi emasman. Misol davlatimga xiyonat qilib birorta joy portlataman demayman. Nima sababdan meni mashinaga tiqib turib, ruvdaga olib ketadi? Nima sababdan mashinada ketayotganda meni shaxsiyatimga tegib, otamni, onamni haqorat qilishga nima haqqi bor? Men o'zimni fuqarolik huquqlarimni himoya qilib chiqyapman-ku. Misol yozgan oraliq imtihonlarimni apellyatsiyaga beray, qayerda xato qildim deb turib shuni so'rayapman-ku. Menga ruhiy bosim qilishgandan keyin senga menga aytayaptiki, sen miting tashkilotchisisan. Biz hech qanaqa miting qilmaymiz, 8 ta yoki 7 ta kursdoshim bilan qabulxonaga borib ariza yozyapmiz, o'zimizning huquqimizni talab qilyapmiz. Shu miting bo'lsa. Xo'p, biz bu masala bo'yicha ko'p joylarda chiqdik, bizlarga ugroza ham bo'lgan.
boshqalarni uydagilarga telefon qilib qo'rqitilgan. Shuning uchun ham mana bizlar 171 ta talaba bo'ladigan bo'lsak, obshi bu yerda hozir kamchilik yig'ildi, chunki qolgan hammasi qo'rqishni boshlagan. Ikkita qizimizni uje orqasidan odam tushgan. Bizlar 8-oktyabrdan beri shu borib turib o'z huquqlarimizni talab qilishni boshlagan bo'lsak, o'shandan beri biz orqamizdan kuzatib yuribdi. O'sha ikkita qiz hozir shundan qo'rqib, daje uydan chiqishga qo'rqib qolganlar. Ularda uydagilarga ham telefon bo'lgan. Xullas, bizlarga qarshi telefon qilinganda, sizlar juda ham katta odamlar bilan o'ynashyapsizlar. To'xtatinglar bu yurishlarni, yoki men o'qishlaringni daje hali atsilenov kitasizlar, vasanelovni qilishga imkon bo'lmaydi deb qo'rqitishgan bizni uydagilarimiz. Xo'p, qonunchilikda talabani bitta fanni yopolmagani uchun o'qishdan umuman chetlashish degan narsa yo'q. Qo'rqmagan albatta unaqa bo'lmaydi. Biz bu vaziyatni nazoratimizga olamiz, har doim sizlar bilan bog'lanib turamiz. Bu yerda hozir bu video chiqqandan keyin jamoatchilik o'z fikrini bildiradi. Yuqoridagilar ko'rib, holatga huquqiy baho berishadi. Sizlardan qo'rqmasligingizni biz so'rab qolamiz. Qo'shimcha ham bor. Shu sizga chiqishmaydi yo bitta fandan qoldirish imkoniyati yo'q deb aytasiz, to'g'rimi? Bizda ko'pchilik talabalarni bir dona oraliq nazoratini deb shu oxirgincha imkoniyatga boshqa fanlardan qarzdorligi bo'lsa ham o'shanga kirgizishmagan. Chunki fandan qarzdorligi NB yo qonqarsi baholari bo'lganligi, atrobatga qila olmaganligi sababli, xuddi mana bizning do'stimiz aytganidek, kafedrada faqat bizlarga o'tgan ustozga bor topshiriladi deb aytildi. Boshqa navbatchi domlalar olmadi. Borasa o'zing o'qituvchingga topshirasan deb aytildi. O'shalarda topshira olmaganligim sababli bitta oraliq fanimizda qolganlar yak ko'plarimiz yakuniylarga ham kira olmagan. Bizni ushbu video murojaatimiz O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasining rahbari Sardor Umurzoqovga bo'ladi. Bizni ushbu muammoli vaziyatimizni xolisona hamda qonuniy yechim topishida amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Chunki biz yoshlar, ya'ni prezidentimiz yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili deb bizga alohida e'tibor qaratilyapti. Biz bir qancha tashkilotlarga murojaat qildik, lekin masalamizga yechim topa olmadik. Yolg'iz yechimni amaliy yordamni sizdan kutib qolamiz. Mana qadrli e-power kuzatuvchilari, biz Toshkent tibbiyot akademiyasi talabalarini video murojaatidan keyin biz ikkinchi tomon, ya'ni Toshkent tibbiyot akademiyasi rektorati, ya'ni rektor Alisher Shodmonov bilan va o'quvchilari bo'yicha o'rinbosari prorektor Shuhrat aka bilan shaxsan gaplashib chiqdik. Biz bularni murojaatlarini ularga aytsak, ular umuman boshqacha gap aytishdi. Qolgani jamoatchilik fikri. Jamoatchilik o'z fikrini bildirgandan keyin oydinlashadi, kimni gapi to'g'ri, kimni gapi noto'g'ri. Va biz rektorat rahbariyatidan so'raganimizda, ya'ni o'sha oliy o'quv yurti rahbariyatidan biz iltimos so'raganimizda, talabalarga yana bir imkon bering, biz shu imkon berganingizda bir tepasida ommaviy axborot vositalarini jalb qilib qatnashaylik desak, ular agressiv tarzda yo'q deb javob berishdi. U yo'q deb javob berganiga hozir qo'shimcha talabamiz yana bunga o'z fikrlarini, ya'ni taxminlarini aytadilar. Siz nima deb o'ylaysiz? Ular sizga nimaga yana qaytib imkon bermayapti qolganlarga? Bu 178 ta talaba birinchi marta o'qishdan kursdan kursga qoldirildi, buyruq chiqdi dedingiz. U son 51 taga tushib qoldi dedingiz. Biz buni rektordan so'rasak, bu ham yolg'on deb aytdi. Siz taxminingiz nima? Nimaga sizlarga imkon berishmayapti? Joriy 2021 yilda biz prezidentimiz buyruqlari bilan, ya'ni davlat ta'lim standartlari bo'yicha, ya'ni davlat test markazida imtihondan minimal 100 balldan yuqori ball to'plab turib, prezidentimiz yaratib bergan imkoniyatdan biz o'z davlatimizga o'zimiz tanlagan oliygohga pirovat qilib, ya'ni o'qishimizni qayta ko'chirdik. Va bunda biz rahbariyatga ariza bilan kelganimizda, sizlarni u yerda onlayn o'qigansizlar pandemiya sababli. Shu sababdan sizlarni biz birinchi kursdan olamiz, ikkinchi kursdan olmaymiz, o'qigan kelgan kursingizdan deyishgan. Lekin biz yana o'sha Qirg'izistonga qaytib borganimizda akademik ma'lumotlarimizni olib kelib, biz bu yerda ularni o'sha qonuniy tomondan yutganmiz. Ya'ni qonuniy tomondan ikkinchi kurs bo'ldik. Va shunday o'ylayapmanki, ularni o'sha endi qalbida ginasi qolganmi, bir kurs baribir yana yiqitaman degan. Shu sababli bizni hozir asossiz bir donagina oraliq fan tufayli kursdan kursga qoldirishyapti. Endi 178 talik ro'yxatga keladigan bo'lsak, bizni dekanimiz tomonidan 18-oktyabr kuni, ya'ni shu kursdan kursga qolgan talabalarning ro'yxati chiqdi. Dastlabki ro'yxat 128 ta bo'ldi. Oradan 2 kun o'tgandan keyin, ya'ni 20-oktyabr kuni bu ro'yxat kamayib-kamayib 71 ta songa tushib qoldi.
Yani 5 gün ötü aradan bu ro'yxat 55'teki tüştü. Yani ki biz bu ro'yxatda tüşüp kama yapken kayardan biliyemiz. Yani dekanat tomonidan qayta guruhlanish tuzildi. Qayta guruhlanish tuzilganda bizni safimizda yurup, xalq qabulxonasiga, Sog'liq saqlash vazirligiga ariza yozgan talabalar o'zi ular o'qishga tushyapti, o'qiyapti. Nima bizni ulardan nima kamimiz bor? Shu masala bo'ldi. Tushunarli, rahmat sizga. Biz videoni yoritganimizdan keyin jamoatchilik o'z fikrini bildiradi. Yuqori turuvchi tashkilotlar videoni ko'rib, bunga qonuniy yechim topishadi deb umid qilamiz. Beparvolik bilan qoling.